assalomu alaykum hurmatli dasturchilar bu video darsda biz sizlar bilan ko'chirish turlarini ko'rib o'tamiz ko'chirishni ikki xil turlari bor birinchi ko'chirishda qiymat ikkilantiriladi ya'ni xotiradan alohida alohida joy ajratilinadi ikkinchi ko'chirishda esa bu sayoz ko'chirish deyiladi va unda ma'lumot ikkilantirilmaydi ma'lumot o'sha o'sha xotirada qoladi lekin uni nomi ikkita bo'ladi demak buni hozir misollar bilan yana ham tushunib olamiz misol uchun mana a aga o'nni b ga a ni o'zlashtirdik mana shu ikkita qatorni bajargan paytda nima bo'ladi mana bu o'n xotiraga yoziladi va b barobar a deganda mana shu o'n yana bitta boshqa xotiraga ko'chiriladi ya'ni bu mana bu kabi ya'ni mana bu o'n deb faraz qiladigan bo'lsak buni a deb faraz qiladigan bo'lsak b barobar a deganda xuddi shu ma'lumot yana boshqa xotiraga yana ko'chiriladi va u endi uni o'zgaruvchisi b bo'ladi mana shu to'liq ko'chirish yoki bo'lmasam chuqur ko'chirish shunda b alohida a alohida bo'ladi vaholanki mana shu joyni o'zida ikkalasi ham o'nga teng bo'lsada lekin ikkalasi alohida alohida qiymat endi agar biz b ni o'aigan bo'lsak o'zgartiradigan bo'lsak u a ga ta'sir qilmaydi chunki u xotirada alohida alohida joylashgan shunda biz buni ishga tushiradigan bo'lsak a o'nga teng bo'ladi b esa o'ttizga ikkalasi alohida alohida xuddi shunaqa strd flotda bo'ldi mana shu to'rtta sodda ma'lumot turlarida xuddi shunaqa bajariladi ya'ni o'nni o'rniga satr yozsak ham xuddi shunaqa xotiradan alohida joy olinadi egallanadi va uni alohida alohida o'zgaruvchisi bo'ladi endi keyingi ko'chirish turi bu shellow kopy ya'ni sayoz ko'chirish bu nima degani masalan bu shellow kopiy massivlarga taalluqli mana hozir ko'ramiz masalan sonlar 1. unda bir, bir nechta sonlar saqlanadi xuddi shunaqa endi sonlar 2 deymiz va unga sonlar 1 ni ko'chirishimiz kerak agarda biz sonlar 1 bilan sonlar 2 ni chiqarsak bu tushunarli ikkalasi bir xil qiymatga ega bir xil qiymatga ega bo'ladi bu tushunarli endi biz hozir uni o'zgartirishga harakat qilamiz deylik masalan sonlar ikkini o'zgartiramiz deylik birinchi sonini ya'ni birni o'nga o'zgartirib qo'yamiz demak bunga o'n yozamiz ishga tushiradigan bo'lsak bizda faqatgina sonlar ikki o'zgarishi kerak ya'ni mana bu o'zgarishi kerak bu o'zgarishi kerak emas lekin hozir ishga tushiradigan bo'lsak ikkalasini o'zgarganini ko'ramiz nega nega unday bo'ldi chunki mana bu agarda barobar deb ko'chirayotgan paytimizda buni ma'lumotni to'g'ri list bo'ladigan bo'lsa unda u birinchi turdagi ko'chirishni amalga oshiradi ya'ni unda xotirada shu ma'lumot turaveradi qayta ikkilantirilmaydi mana bunga o'xshab lekin uni nomi ikkita bo'ldi ya'ni mana bu qiymatni nomi sonlar bir va sonlar ikki bo'ldi biz sonlar ikkini o'zgartirsak ham mana shu xotiraga murojaat bo'ladi sonlar birni o'zgartirsak ham mana shu xotiraga murojaat bo'ladi ya'ni xotirada egallangan o'sha qiymatlar xotirada egallangan joy bitta bo'lib turadi shuning uchun biz sonlar birni ham o'zgartirsak ham o'sha qiymat o'zgaradi sonlar ikkini o'zgartirsak ham ana o'sha xotiradagi qiymat o'zgaradi chunki ular ikkalasi bitta joyni ko'rsatgan mana shu sayoz ko'chirish deyiladi ho'p agarda biz to'liq ko'chirmoqchi bo'lsakchi ya'ni list ro'yxatidan sayoz ko'chirish emas xuddi shunaqa qiymatlardan iborat bo'lgan alohida o'zgaruvchi uh, olib alohida xotiradan joy olsin demoqchi bo'lsak unda qanday amalga oshiramiz uni bir nechta usullar bor kopiy metodidan foydalansak bo'ladi list funksiyasidan foydalansak bo'ladi va mana bunda ikki nuqta qilib foydalansak bo'ladi mana hozirgi holatda mana bu sonlar birni agarda ikki nuqta qilib yozadigan bo'lsak shunda nima bo'ladi ikkinchi turdagi ko'chirish amalga oshiriladi ya'ni mana bu turdagi ko'chirish amalga oshiriladi shunda mana bu qiymat xotiradan yana bitta boshqa xotiraga ko'chiriladi va uni nomi son sonlar ikki bo'ladi alohida alohida boladi. Man boladi, boladi. Yani bo'ladi mana endi hozir ishga tushiradigan bo'lsak sonlar ikki alohida qiymat bo'ldi va sonlar bir alohida qiymat bo'ldi chunki xotirada endi ikkita alohida alohida joy egallandi demak bu to'liq yani chuqur ko'chirish bo'ladi mana bunday qilsak bu sayoz ko'chirish bo'ladi buni o'rniga kopiy deb yozsak ham bo'ladi xuddi shu vazifani bajaradi u ham bu ham bir xil natijaga ega yoki bo'lmasam mana shuni list funksiyasiga olsak ham xuddi shu vazifa bajariladi mana demak bu chuqur ko'chirish ya'ni deep copy deyiladi bunisi esa sayos shunchaki barobar qilib yozib ketadigan bo'lsak hech qanday list copy metlarni funksiyalarni ishlatmagan holatda yozadigan bo'lsak va u massiv turiga munosib uh, tegishli bo'ladigan bo'lsa ya'ni list dikt, set bo'ladigan bo'lsa unda u sayoz ko'chirish amalga oshiriladi xotirada bitta joyda bo'lib uni nomi ikkita bo'ladi demak mavzu tushunarli bo'lgan bo'lsa keyingi darsda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling